janozaga boradi, o'qishmaydi. Rosa ham oson, yengil o'rgatay. Janozani o'qishni bilganlar ham imom bilan birga takbir aytmaydi. Janozada 4 ta takbir bor. To'rala takbirni o'zingiz qulog'ingiz bilan eshitadigan darajada aytmasangiz, namozingiz namoz bo'lmaydi. Imom Allohu akbar deganda siz ham orqangizdan Allohu akbar deb qaytaring. Bo'lmaydi qaytarmasangiz. Shunaqa odamdan 40 ta topilmaydi, 4 ta ham topilmaydi. Hazrat Umar roziyallohu anhu o'g'illari aytganlar, Abdulloh ibn Umar, bitta janozaga Alloh taolo bir qirot savob beradi. Bir qirot degani Uhud tog'iday keladigan savob beradi. Janozaga borib shu savobni olmay qaytib kelasiz. Yengil o'rganib o'taylik, keyin o'zlaring yana bir o'rganasizlar. Janoza namozini o'qishlikni niyat qildim, imomga iqtido qildim. Allohu akbar. Zaruri shu, buni aytdik. Bundan keyin hamma namozda aytiladigan subhanakallohumma duosi aytiladi. Subhanakallohumma tugashiga Allohu akbar deb aytadi imom. Sizlar ham hammalang aytinglar. Hech kim aytmaydi. Allohu akbar deb aytganingizni o'zingiz qulog'ingizda eshiting. Undan keyin at-tahiyotudan keyingi 2 ta salovat bor. Shu salovat aytiladi janozada. Allohumma solli ala, Allohumma barik ala aytiladi. Keyin yana Allohu akbar deb aytadi. Shu 3-chi farzi ketdi. Undan keyin janoza duosi deb mashhur bo'lgan duo bor. Allohumma g'fir li hayyina va mayyitina deb boshlanadi. Buni o'rgangunlaringcha Allohumma g'firli va li validayya hamma biladi shu duoni. Shuni aytasizlar. Undan keyin yana bir marta Allohu akbar deb salom berasiz. Shu janoza namozi. Mana shuni endi sizlar nechta odam o'tiribsizlar? Bu joyga kelmagan do'stingizdan so'rab ko'ring. Janozani bilasanmi? Bilmayman desa, domla shunday aytib berdi, men ham senga o'rgatib qo'yay. O'zim ham bilmas edim, bilsangiz ham mayli. O'zim ham bilmas edim, bilib oldim shu narsani. Qiziqtirasiz-da, bilmayman desangiz yaxshi bo'ladi. Mana shunday o'qilar ekan. Nima bo'ladi shunda? Kim bitta odamga bir narsani, yaxshi narsani o'rgatib qo'ysa, qiyomat kuni muallimlar qatorida bo'ladi. Dinni o'rgatgan odamlar, dinni payg'ambarimiz o'rgatganlar. Aziz mehmonlar, Alloh sizlarni afv etsin, bizlarni afv etsin.